Assalomu alaykum, qadr bilan qadrdonlar. 22 iyun, xudo xolasa, Guliston boshim bozordan bo'ladigan bo'lsaqimiz. Obuna bo'lmaganlar obunani bosib, podpisasi, layklarni padishga tursalaring. Qani ko'ramiz, nima yangiliklar, nima so'z bozorda bu hafta. Dizilangiz borib qo'ysa, laykni bosib. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana sariq taksidan ham olaying deganlarga sariqlardan ham bor ekan, olamiz. 2002-yil o'zi radnoy kraskasi, metallika. Ochib yuboring buni aka. Radnoy kraskasi, metallika rang bo'lgan ekan mana. Sons, tramblyor motor, diskansioner, bez gidravliki bor ekan. Hamma joyini taxlab qilib qo'yishdi akalar mana. Ichki holati mana shu rang, metallika rang bo'lgan, sariq taksida yuribdi. Bemalol olasizlarda taksini bosaverasizlar xudo xolasa. Bu afarmlana bo'laveraman axa aka, boshqa odam haydayman desa taksiga? Bo'lmasi yo'q a? Mana. İçiyə indi radnoy kraskasında durubdu metalika. Neç pul dediniz aka narxını? 35 deyibdi. Milyon. 35 milyon so'm. Kelishamiz a? Qayerdan adres? Bilmadan, Jizzaxda, Gagarin. Telefoningizni aytib o'ting. 97lik. 97lik. 435. 435. 87. 81. 80. Ha, 80. Bratka aloqa chiqamiz o'rtoqlar. Bagajda ochilami aka? Mana orqa holatlari. Gazi bor. Mana ularni ham ochib ko'rsataverasizlar. 80ga o'xshayapti-yu. I zapaskalari bor mashinada. Endi o'zini radnoy kraskasida turibdi. Orqalari butunmi aka buni? Butun oldi. Qayerdan kraskasi bo'lgan? Ha, bu tomondan. Mana kirlodami? Assalomu alaykum. Qanday bo'lyapti og'a? Rahmat. Ko'rsatib ular. Ko'rsa bo'ladimi? Ko'ryapsiz, mehmonlar aylanib. Obunachilarga bitta salom aytaman. Sizlarga salom, obunachilarga salom. Laykni bosinglar. Gap yo'q og'a. Mana obunachilarimiz kelib, rahmat og'a, rahmat. Xo'p, hurmatli jigarlar, balonlaridan xarajati yo'q, sariq taksi so'raganlarga mana bagajlari bilan aka qo'yib qo'ygan. Narxini 35 million so'rab turibdi aka. Telefon nomeri boya aka o'zi aytdi, o'sha gaplashib olaverasizlar. Hurmatli obunachilar, 2018-yil Nexia 3 aka. Kraska holati qanday bo'lyapti? Hech qanday kraska yo'q. Toza? Probegichi? Probeg 156 000. Mana Cobalt saka diskalar qo'yilgan shunda. Balonlaridan xarajati yo'q. Oldi abdusovkalar ham aka almashtirgan ekan. Hozir ko'rsatamiz jigarlar. Xo'p, 4-inchi pokoleniya gazda mashinamiz. Ishlab turish holatlarini ko'rishlaring mumkin. Konditsioner yaxshi ishlayaptimi? Ha, hozir. Xo'p, mashinamizda kraska qilingan joyi. Bagaj bosib yuboringda. Hozir ichini ham o'tirib ko'ramiz. U 90-talikmi bu? Metanchamiz zapaskalar pashti yangi. 100 talik gaz baloni ekan. Qani ichini ko'rayapsiz, konditsionerda o'tiramizmi? Konditsionerda yoqib mazzaq o'tirsizlarmi? Ha. O, hayot betdaku, ha? Nech pul deyapmiz akalar? 8000 dollar. 8000 dollar. Yana kelishamizmi? Ha, kelishamiz. Probegi 155 ming bergan, video registrator bor. Hamma joyi joyida turibdi. Adresimiz qayerda? Begavo. Bego chaqirdi o'zlanmi Zafar Xos? Xos, Xosdan. Xosdan ekan mana. Nech pul qilib beramiz aka narxini? Oxiri. Bo'ladigan ko'ngildagi. 7 qilib beramiz. Toza 7.5 ming bo'lsa kelaversinmi? Kelaversin. Naqd olib kelsin. 7.5 ming sizlar uchun jigarlar. Akalar Xosdan, ya'ni Begovat shahar, Toshkent viloyat. Telefon nomerini aytib o'ting. 90 82 59 59 59. Mana konditsionerda o'tiribmiz, tashqari ancha issiq. Mazza qilib o'tiribmiz bolalar. Yaxshi ishlab turibdi hamma joyi ham shunda. Mana bu tirichchilar o'rtalar bizani kanalda bor, bemalol murojaat qilishlaring mumkin. Mana 18 Lacetti 2009-yil. Hurmatli obunachilar, kraskalari qayerlarda bor aka buni? Narkilida bor. Mana 10 kirli chap tomonda. Ha, mana bu petno ekanda mana shunday turibdi o'rtoqlar. Xo'p, motorlari qancha bo'ldi yurgani? 2.5. Qildik-a motorni? Motor qilinmagan. Qilinmagan. Moyidimi yo'qmi? Moyidan moygacha 1 litr. Moydan moygacha 500 gram. Demak, avtomat korobka mashinamiz. Xo'p, probeglari 2.5 kurik. Balonlardan xarajati yo'q, o'zining zavodskoy diskalaridan lyuk bor. Ya'ni Sirdaryo viloyat Xovos tumani Mehnatobod degan mahallada. Kimga qiziq bo'lsa,
aka arzonroq berib yuboraman deb turibdi. 100 talik metan zapaskalari bor. Nech ming dedingiz narxini? 5800 kelishadi. 5800 kelishtirib beramiz. Qanchalarga bitib ketadi aka bu narx? 5500. Toza 5 sanasach. Berib yuboramizmi? Kelishamiz siz uchun. Telefon nomeringiz nechchi? 88lik kod bilan 908 2626 2 ta 26 26 26 ga aloqa chiqasizlar 5000 ga desak aka kelishaveramiz deb turibdi. Endi telefonlashib ustida bog'lanib olasizlar jigarlar. Xo'p, hurmatli obunachilar, akalar Begovat Zafardan olib kelgan Nexia 1 yili nechchi edi? 2001. Kraska bo'lgan-a? Assist bo'lgan. Assist bo'lgan. Mana shu kapotda borga o'xshayapti-ku o'shlar, ya'nilar kuyganmi? Assist aka u. Maloshni rang, balonlari yangi. Afsizit bo'lgan mashinamiz. Salon, super salon elektronning oyna ko'tarishlari. Radnoy hamma joy bolalar uxlayapti ekan. Taqan ochib olamiz. Ochiq ekan. Sonsmi motor, donsmi? Motorlari sons. Trambler motor. Xo'p, 5 kondisioner, gidravlik rul. Mana joylari ham qilingan mana. Yemaroy deydi ko'pchilik. 3-chi pokoleniya gazda mashinamiz. Probeg qancha bo'ldi? 400 000 dan o'tgan xullas. Nech pul qilib beryapsiz narxini? Nech pul deb turibsiz? $3600. Kelishamizmi? Ya bo'lishimi? Bozorga qarab aka, xudo xolasi kelishamiz. Ha, telefon nomeringiz nechchi? 99lik 740 1818 ga aloqa chiqasizlar agar degan joyiga. Ustida kelishib olasizlar o'tamlar. 2001-yil Nexia 1. 100 mi bu gaz balon? 100. 100 talik gaz balon, 100 litrli. Orqalaridan udar yemagan mashina butun. Shunda afsus bo'lgan xolos, ha? Variantlarga ham beramizmi agar? Yo'q, faqat naqdga bo'lsa telefonlashasizlar jigarlar. Davom etyapmiz Guliston mashina bozoridan. 2019 probegi qancha? 130 000 degan ekan. Mana grafik Cheriz bankga bo'lsa, ha? Balonlari yaxshi. Kraskasi holati qanday? 15% bor. 15% kraskasi bor. 193 000 yurgan. Mana. Salon holatini ham ko'rsatib o'tamiz. Mana shuni sekinlashtirib o'tkizing deb yozyapsizlar ko'pchilik ham. Bog'bog' ko'riklari bilan. 15% kraskasi bor. Endi ustida ko'rib olaverasizlar o'taklar. Mana. Mana shu eshik taraflarda ham borga o'xshayapti. Nech pul deyapsiz aka bunlar ham? 9000 o'tib beramiz. $9000 2019 o'tib beramiz deyapti. 193000 yurgan ekan-a. Telefon nomeringiz? Buni ham qo'yib oling, hammasi bitta nomer. Ay, har birtasiga aytib keting. 99lik 205 93 akaga aloqa chiqaverasiz. Adresimiz? Guliston shahar. Guliston shahardan. Navbatdagisi bu ham Cobalt-mi? Ha, 20-chi. Mana buni 20-yil ekan. Kraskasi qanday bunda aka? Kraskasi 10-15% bor. Bunda ham 10-15% bor. Probegi qancha ekan buni? 116 000 yurgan. Gazlari bor-a? Balonlari o'rtacha holatda, jigarlar. Oyoqdagi lampochkalar baqib tashagan. Mana LED lampochkalar 115 000 yurgan. Chiqullari bor ekan buni lekin. Cobalt avtomashinamiz 2020. Orqalarini toza yuvib qo'yibdi-ku mana akalar. 80 talik metallari bor ekan. Bunisini necha pul qilib beryapsiz? 200 qilib beramiz. 9200 dan o'tiladigan joyi bor. Naqdga qanchaga bitadi aka? Shuni aytaik. 8500 sanasi beramizmi? Ishtiraga. 800. Ha, 88 bo'lsa beramiz, ha? Telefon nomeri yana bir aytib oling. 90 95lik 95lik 068 068 9696 96 96 ga aloqa chiqamiz. Nargisi hammi? Xullas mana shuni mashinalarning hammasi akadan Guliston shahar. Bu 18, ha? Buni probegi qancha? 128 000 birinchi pozitsiya. Mana shu yerda miyatinasi bor ekan. Mana shu yerlarda endi vakuumchi bratlarga endi insob bersin degan joyda. Mana salonlari. Ichlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Binoning to'liq ko'riklari bilan ekan.
orqa tandir turardi, boshqa yerdan yopishtirish kerak. Havo kirib qopdi, yaxshi yopishtira olmadi deb kechalar. Mana shu yerda kraskasi bor ekan. Mana shu yerda kraskasi bor. Bu necha pul bo'lyapti, boy? 8700 kami bor. Arzon bo'lib ketdi deng. Birinchi pozitsiyasi ekan, do'stlar. Bu aka o'zi Meksikadan kelgan o'zi. Ha. Ochiqlar. Yanaqa o'tolmay qolgan Amerikaga deng. Anakondagi yem bo'lib ketmaylik dedik-ku. Qarasa mana Panama yoqdan oldin oldi kelaverdi nima. Shunday. Faqat nima deydi? Bezabes ekan-da mashinamiz. Shu joyi bor. Tushunarli. Xullas. Aloqa chiqaveramiz. 99lik. Nechchi yildan bo'lmi? 95lik. 98. 96, 96 edi. Aloqa chiqib gaplashib olaverasiz sizlar. Mana bu Cheriz Bank degan joyiga mana. 99. Xohlasalaring ustida gaplashib olaverasizlar. Ha, dehqonchilik ekan-ku. Mana qora jentralar ham bor ekan akada. Xo'p, 2022. Kraskasi qanday bunda? Bu top toza 3-chi paketini gaz. I 30000 probeg ekan mashinasi. Dalillari Cheriz Bank degan joyga gaplashib olaverasizlar o'rtoqlar. Salonni ko'rishlaring mumkin. Evo kor kovriklari bilan. Hozir ko'rsatib o'tamiz bir chekadan. Balonlari yaxshi. Propanda ekan mashinamiz. Zapaskalari yangi ekan. Mana. Kimga qiziq bo'lsa boyagi akan nomerlarini aytib o'tamiz, telefonlashib bog'lanib olaverasizlar. 96 96 dedik-ku, oldingi mashinalarga. Propan. Mana oxirgi pozitsiyasi o'rnatilgan. Nechta pul qilib beryapsiz aka buni narxini? 14,5 kelishib beraman. 14,5 ming dollardan yana kelishadigan joyi bor. Mashinamiz propanda 30 ming yana yurgan xolos. Keyingisi Chocosvet Nexia 3 avtomashinamiz. Bu kraskasi qanday? Kraska bor bunda. Aha, qaysi tarafida? Mana eshikdami? Eshik, eshikda bor. Mana shu eshik, eshik sal o'ynab turibdi. Xo'p, balonlari paka yaxshi. Luklari ham bor bunda. I, qo'yilganmi? Zavodda chiqqanmi bu? Qo'yilgan. Ha, luk ham qo'yilgan ekan o'rtoqlar. Nexia 3 dan luk ko'rmagan edik. Mana 5 yilgacha Cheriz Bank degan joyim bor. 2019-yil Chocosvet. Mana yuklarini ko'rishlaring mumkin. Tomlar Alicantara ekan. Avtomat. Yomon emas. Yuklari sherdi, bemalol. Mana. Xo'p. Buni probegini qancha dedik? Probegi shu ko'rib olingsiz, shu ko'ring. Mashina ko'pligidan akalar probegi o chiqollari ham bu yerda ekan gaz. 135 ming yana yurgan mashina. Aka lukini ham ishlaydi deb turibdi. Buni necha pul qilib beryapsiz? 8600 deb o'tib beraman. 8600 dan o'tadigan joyi bor. Mana 3-chi pakalini gaz mashinamiz. 17 million puli borga bank ham qilib beramiz. 17 million so'm puli bo'lsa, Cheriz bankga ham qilib beraveramiz. Qilib beraveramiz. Liboy viloyati, O'zbekiston bo'yicha. Mana shu Nexia 3imizda o'rtoqlar. Keyingisi ma'lummi? Bu 19-yil. Maloshni rang 19-yil mexanika. Hop, saka diskalari o'rnatib qo'ygan. Voizen saka diska balonlarni nima qishga borib yangi qo'yishlaring kerak. Labovoyimizda tosh tekkan joyi bor. Agar degan joyiga almashtirib olasizlar. Hop. Kraskasi qanday buni aka? Ko'rib olatda? Kraska qilingan joylari bor. Ko'rib olaverasizlar ekan xullas. Lekin dehqonchilik qilib uyib tashlatdi mashinani aka. Malosh nida. Ochildimi? Ochiqman. Chuqullarni yechib tashlagan. Gazlari ham bor. Bu necha pul bilan chiqyapti? 11 million bilan chiqdi. 11 millionga Cheriz bankga bo'ladi. O'z naqd olaman deganga qancha bu? 7300 deb beramiz. 7300 emas, 7000 toza deb turavering aka. Mana 3-chi pakalini gazlari bilan. 7000 olib kelsa beramizmi aka? 7200 bo'lsa beramiz. 100 dollarga o'tasizmi? 7.5 demadimmi, bo'ladiganini aytdim. Ha.
100 dollar xullas sunnatiga o'tiladigan joy. Bunisi ham sizdanmi? Bunisi ham bizdan. 19-chi top toza bu. 19 kraskasi top toza o'rtoqlar. 112 000 probek. Bu necha pul bo'lyapti tozasi? Tozasi 8600 o'tib beramiz. Mana 8600 dan o'tiladigan joyi bor. 8400 beramiz. 8400 ga bo'lsa, xudo xolasa narxi tushar ekan. Mana har xilidan olib qo'ygan, o'zlaring ko'rib tanlab olaverasizlar do'stlar. O'. Ochilmadi. Kalta ochilar ekanda. Shunaqa narxlar, hurmatli obunachilar. Telefon nomerini bitta aytib o'tamiz akanikini. Mana shu mashinalar hammasi shu bratniki qarashlar. 1 2 3 4 5 6 7 ta 8 ta mashina 95 lik 068 96 96 mana shu Gentra, Nexia 3, Nexia 3, Nexia 3. Damas labolar ham bor. Mana bu Cobalt'lar ham akaniki. O'sha nomerga aloqa chiqsalaring, chiroyli narxga berishar ekan. Xullas, shunaqa gaplar do'stlar. Xo'p, hurmatli obunachilar, Lacetti'ni tozasidan oling, Lacetti 1.8 lardan qo'ying deganlar uchun 2013 oxirgi chiqqani Lacetti 2-chi pozitsiyasi, balonlari yangi, o'zini zavodskoy sakadiskalari bilan. Mana, ichlari ham motorlar top toza turibdi. Probeg qancha bo'ldi buni? 113 000. Ha, shuning uchun ham ekanda mana motorlar. 113 000 gina yurgan mashinamiz do'stlar. Mashinamiz Guliston shahardan. Akalar nomerini aytib ketamiz, telefonlashib bog'lanasizlar, kraskasini top toza deb turibdi mana. Boshqa kanlar bo'lib keladi. Mana. Zo'r turibdi holati lekin. Mexanika ko'ribdi. Ko'rik, menoni bo'lik hamma yog'i bor. 110 000 bo'lgan. Lacetti paroklari ham yaxshi ekan. Mana orqasi. Gaz balonlari bor. Zapaski pashti tushmagan. Narxini nech pul dedingiz? 8200 kelishamiz. Qanchalarga bitadi? Toza 7.5 ming bitadimi? Chitir sanasi. Ha, nima dedingiz? 800 ga bitadi. 7800 bo'lsa bitadi. Nomeringiz nechchi telefon? 90. 90lik. 610. 610. 3208. 3208 ga aloqa chiqamiz, hurmatli obunachilar. Mana paroklari ham qilinmaganmi shunda? Parokda bor-da, faqat. Yo'q, mana shu ikkita tarafda. Ha, qolgan joyi toza. O'z Lacetti'lari. Shu, shu yerdan ketadi-yu. Shularni aloqaga chiqib gaplashib olasizlar jigarlar. 2020 Nexia 3 o'rtoqlar. Aka Jizzaxdan, kraskasi toza. Mana faqat mana shu krilovda kraskasi bor ekan. Uchinchi pokoleniya gazli mashina. Avtomat korobka. Probeglarni so'raymiz. Mushkillo da bor ekan. Balon sakadiska. Pakushkalarni almashtirib o'rasizlar. Necha ming yurgandi bu? 160 000 yurgan avtomat korobka. Mashin tayyor, chuqur, gaz, hammasi bor. Necha pul qilib beramiz dedik narxini? 9600 da. 9600. Nomeringizni aytib keting. 95 lik. 022. 9260. 9260. Variantlargacha. Faqat naqd. Cheriz bankda bo'lar ekan xullas. Mana orqa holatlari, gaz 90 talik. Zapaskalari bor. Jizzax mashina bozori narxlarini tanishaman desalaring, Ozod Norbekovga obuna bo'lasizlar. Mana shu yerda vakum bor ekan. Ukamiz bo'ladi Jizzaxdan. Jizzax qayeridan aka bu? Shaharda o'zidan. Jizzax. Telefonlashib o'sha yerda uchrashib olaverasizlar do'stlar. Mana shu Nexia 3. Sparkdan nima olmayapsiz degan jigarlarimiz uchun 2013 ertabetta petnolari bor ekan. Sirdaryoning mashinasi. Yil 2013midi? 2013. Xo'p, bez abezmi deymanda mashinamiz. Abez bo'yini metda bo'lar edi. Kichik motor shekilli, to'g. 4-chi pakalini metallari bilan. Probeglar qancha bo'ldi aka buni? 190 000 yurgan. Balonlar yangi. Laboy sonsizlashtasi bor. Oynalar, stoykalarimiz, glansli stoyka. Xo'sh, avtomat degan joyidan. Yaxshimisan, chaqchaqlar? Mana chuqurlarini ko'rishlaringizni yangi taxib qo'ygan. Xullas, mana shu Spark.
akuratli minilgan ekan. Orqa stopliklar, mes stoplik. Engazi 65 talik bo'ladi bunda. Narxini nech bo'ldi dedik buni? 5700. 5.5 ming bo'lishi. 5700 so'rab turilibdi. Telefon nomeringiz necha og'a? 99lik. 188. 6190. 6190 ga aloqa chiqasizlar. Aka Sirdaryo shahridan. Telefonlashib kelaverasizlar jigarlar. Variant so'rab qolsachi? Boshida 2000 pulim bor, 3000 pulim bor deydiganlar bo'lsa. Unga ham gaplashamiz deyapti aka.